Xabaringiz bor, 5 tashabbus olimpiadasining final yaqinlashyapti. Mana misol uchun yosh kitobxon tanlovini ham ko'rishingiz mumkin. Tanlov uchun bu safar maxsus sovg'alar qildirdik, alohida yoshlar agentligi yozuvi bilan ichida kitob bor. Bu har bitta tumanda o'rin olgan yoshlarimizga beradi. Undan tashqari viloyatlarda o'rin olganligi pulimiz bor, respublikada o'rin olganligi bilasizlar. Spark mashinasi beriladi, avtomashina. Mana shu maxsus sovg'alarimiz yetib boradi kitobxonlarga. Maxsus brend bo'ldi, endi bu shunaqa shaklda yetib boradi. Bu tumandagi 2-3 o'rinlarga, to'g'rimi? Endi ikkinchi masala bu shaxmat bo'yicha har bitta viloyatda ochamiz degan klublarni. Har bitta viloyatda shaxmat klublarini ochish niyat qilgan edik mana. Mana shu stol bilan, mana shu stol, mana shu stul maxsus stuli, stoli va mana shaxmat doskasi har bitta viloyatga boradi. 50 tadan, to'g'rimi? Har bir hududga 50 tadan boradi. Bu degani 700 ta bo'ladimi? 700 ta shaxmat stol stullari va shaxmat doskalari soatlar bilan maxsus hududlarga boradi shaxmatni ommalashtirish uchun bu ketyapti. Keyin yana 5 tashabbus olimpiadasida g'olib bo'lganlar uchun viloyat bosqichidagi 2-3 o'ringa beriladi. 2-3 o'ringa beriladi. 2 o'ringa noutbuk, 3 o'ringa planshet viloyat bosqichida. Mana planshet, zamonaviy planshet boradi. 2 o'rinni olganlarga bizda viloyatda noutbuk beriladi. 1 o'rinni olganlar respublikaga chiqadi, 10 million o'sha bonus puli bilan chiqadi. Mana noutbuklari hammasi shu yerda. Ichini ochib o'zim ko'rdim, alohida test qilib. Endi mana buni hozir korobkasini ochib o'tirmay, sababi ertaga g'oliblarimizga ham bo'lishi mumkin. Shaxmatni ko'rsatishim mumkin mana. Mana. Doskani ko'rinishi. Endi yana 5 tashabbus olimpiadasida bizda boshqa yo'nalishlar bor. Sport, juda ko'p yo'nalishlarimiz bor. Madaniy, ma'naviy tadbirlar, hamma olimpiada turlari bo'yicha mana kiriyotgan mashina ham qo'yilgan, elektron choyniki ham bor, xolodilnik ham qo'yilgan g'oliblarga. Xolodilnik ham ichini ochib o'zim ko'rdim hammasini. Hududlarga ketishdan oldim. Keyin yana bitta mana shu katta mashinalar orqasida 3 ta mashina tayyorlayapmiz hozir. 3 ta mashina Isuzu, hamma shu sovg'alarimiz viloyatlarga tarqatiladi. 5 tashabbus olimpiadasi. Hozir shuni ko'rib xabaringlar bor, 5 tashabbus olimpiadasi prezidentimiz tashabbuslari bilan yo'lga qo'yilgan loyiha. Sport, madaniyat, ma'rifat, kitobxonlik, IT, umuman mana shu juda ko'plab sohalarni qamrab olish uchun shu tizim yaratilyapti. Hozir mana shu mashinalarga ortish jarayoni bo'lyapti. Hozir mana tayyorlangan, bugun ortib tayyorlab, xudo xolisa ketish jarayonlarini ham ko'rsatamiz mana shu tarafda. Bizni o'sha alohida omborxonamiz bor, o'sha omborxonamizda yigitlar yuklashishlarini boshlagan. Ko'rib turgan bo'lsanglar, mana shu korobkalar ichida hammasi sovg'alar bor mana. Mana shular ichida. Assalomu alaykum. Ha, tushmanglar. Rahmat. Salomatmisizlar, charchayapsizlarmi? Alisher, qalaysiz, yaxshimisiz? Mana kitoblar hammasi. Boya kitobxonlarga beriladigan sovg'alarimiz mana mashina. Yosh kitobxon. Umuman mana shu katta 5 tashabbus olimpiadasining finaliga tayyorgarlik boshlandi. Jarayonlar ketyapti. Ikkinchi qayerda bor? Ikkinchi bu yerda, birniki 30. Men sizga 2 nomer beraymi, 3 mi? Bu 2 mi amir? 2. Ikkinchi joyga borib qo'yganmiz unda. 14 ta bo'lyapti, hozir 8 ta bo'ladi. Men. Qishqalar bo'ldi. Bo'ldi, ha? Bo'ldi, 14 ta bo'ldi. Bo'ldi, kelishdik. Bu 14 ta tumandagi ketadigan, to'g'rimi bu? Hozir bitta mashinaga nimalar ortasida endi? Qashqadaryo viloyatigan bu hammasi? Yo'q. Qashqadaryo, Qashqadaryo, Qashqadaryo. Ha, 4 ta viloyat, ha? Bitta zo'r, mana buni ham ortib chiqaraman, keldim mana. Yigitlarimiz ortib bo'lishdi. Toshkent viloyati, Namangan, Farg'ona va Andijonga sovg'alarimiz ketadi. 5 tashabbus olimpiadasi doirasida yosh kitobxon tanlovini g'oliblariga ketadigan hamma sovg'alarimiz shu mashinaning ichida. Kompyuteri ham, plansheti ham, noutbuklari ham, kitoblari ham hammasi prezidentimiz nomidan mana yo'lga chiqib ketadi, xudo xolisa bugun. Albatta ko'rishamiz, sovg'alarni egalariga yetib borganda xudo xolisa men o'ylayman, to'g'ri foydalanasizlar bu narsalardan, albatta g'oliblarimizga munosib taqdirlanadi. Omad.